Prezidentimizni haligi gaplarini yana aytyapman sizlarga. Ayol kishiga bir marta yaxshilik qilsang, u senga 10 marta yaxshilik qiladi degan. Hojoni hayitlikni tezroq jo'natsangiz, man ham boraman Buxoroga. Endi telefonni ko'p ishlatmanglar. Mana, простой telefon. Yaxshiyam mana shu mana telefonim registratsiyadan chiqib ketdi, qutuldim, to'g'risi. Kitob o'qinglar, kitob. Kitobda ish ko'p. Tanjonlaring sog' bo'lsin. Boshingiz ham og'rib, doktor, давление m oshib ketib, qonim qo'yilib yurganda doktorga bordim. Borsam, "Telefonni yig'ishtiring", dedi. "Bo'ldi", dedi. "Siz", dedi, "dunyoga xizmat qilib qo'yibsiz", dedi. "Yig'ishtiring telefonni". Tanjonlaring sog' bo'lsin. Fayz kabobdaman.